Allohim, turmush o'rtog'imni hamisha o'zing o'z himoyangda asra. Topganiga, daromadiga, ishlarini rivojiga, iymoniga, insofiga, ibodatiga, ilmiga o'zing barokat berib qo'ygin. Allohim, oilamizni hamisha mustahkam qilgin. Yomonlardan, yomon hayollardan o'zing asragin. Allohim, turmush o'rtog'imni menga bo'lgan sevgisiga, mehriga, muhabbatiga, sadoqatiga, oilamizga bo'lgan mas'uliyatiga o'zing barokat bergin. Allohim, hamisha sog' salomatlikda, birdamlikda, xayrli ishlaringda bardavom qilgin. Allohim, Robbisini, turmush o'rtog'ini rozi qilgan bandalar qatorida qilgin. Turmush o'rtog'imni, meni, muhabbatimni birgalikda qilgin. Qalblarimizga tutashtirgin Robbim. Allohim, turmush o'rtog'imni rozi qilib, soliha, muslima ayol bo'lib, o'zing rozi bo'lgan bandalaring qatorida bo'lishligimga o'zing menga kuch-quvvat ber. Xayr eshiklaringni hamisha ochiq qilgin. Allohim, o'zingdan tilayman, o'zingdan so'rayman, ya Robbil alamin. Al-Wadud ism sifatlaring ila ruhlantir.